Hello, sizlar bilan men Master 2015. Bugungi videoroligimizda biz Minecraft 1.22 o'ynaymiz, do'stlar. Bittasi aytibdi, do'stlar. Sen eski Minecraft o'ynaysan, agar chin Minecraft o'ynasalaring aktiv ko'tariladi debdi. Biz shu aktivni hozir qilamiz. Так. Прям выживание rejimda. Birdan keyin kreativ o'tib olamizda. Buni kreativni bosmabmanda. Bitta survival rejim qilib ko'raman. Lava Craft o'ynayman. Do'stlar, kanalga obuna bo'ling. Hozir do'stlar, 1 minut 2 sekund. Okey. Daraxt chopishni boshlaymiz. Do'stlar, keyingi videoda nima video chiqaray? Keyingi videoda Deezer Pro 2015 kanalini tanisalaring kerak. U ancha bo'ldi kanal, telefonni yo'qotib qo'ydim, yangi telefon oldim, yangi kanal ochdim. Umuman video chiqarmayman. Bunga 2 yil, bunga kanal ochganimga 1 yil bo'ldi, 209 obunachi yig'ildi. Sizlarga katta rahmat. Endi 5 ta bundan chopdik. 20 ta daraxt beradi, chunki 4 ta ko'paytiramiz. 20 chiqadi. Maskinsim bitib qo'ygan. Ha, mayli. 1.22. Shakar qamchi olishimiz kerak. Endi qo'yib olaylik. Shakar qamchi olamiz, kerak bo'ladi. Qo'y o'ldi. O, yana bitta qo'y bo'ladi. Kelaman sen. Yotoq yasashga qo'y. Yo'q, 3 ta. Endi yotoq bemalol yasaladi. Og'izga nima bo'ldi desalaring, tomog'imni iringib ketuvdi. Shuning uchun kesdi.